ular savolimizga berayotgan javobini qanchalik bir validligini biz tushunmayapmiz. Keyingi savolga o'tib ketilyapti. Mana aytishdi. Birinchi narsa aytishyapti. 4 trillion NDS to'laymiz deb. Kechirib qo'yasiz. NDS emas. To'lamaysiz. NDS emas. 4.2 trillion Byudjet dedi. Tushunmayaptilar. Men sizga mutaxassis aytgan savolga gapiryapman. Men osmondan olganim yo'q bu raqamni. 4.2 trillion siz to'lamaysiz ekan. NDSda iste'molchi to'laydi. Bu yerda hamma buxgalteriyani, iqtisod tushunadiganlar o'tiribdi. Bu birinchi e'tiroz. Ikkinchisi, halidan beri aksiyalarda gapiryapsiz. Qo'llagan aksiyalaringiz hammasi sotilmayotgan qimmat mashinalarga nisbatan bo'ldi. Tracker, Malibu. Men ko'rmadim birorta Damas'ga yoki eng ommabop Matiz'ga yoki Nexia 3 ga 20%, 15% narx tushirib aksiya qilganingizni ko'rganim yo'q. Yoniga qo'shib berayotgan, men siz javob berdingiz, men gapirib o'tdim. Qo'shib berayotgan velosipedingiz u aksiya hisoblanmaydi. Kechirib qo'yasiz. Jahon tajribasida u aksiya hisoblanmaydi. Endi uchinchi narsa, savol berdilar, jahon bozorida narx teng, Rossiyada ham narximiz teng deyaptilar. Mana aytib berdingiz, Rossiya bilan biz narx teng deyapsiz. Lekin sherigingiz aytayaptilar, Rossiyaga konflikt tushuvchi narsalarimiz talabga asosan qo'yamiz. Agar biz uni O'zbekistonga qo'ysak, o'z-o'zidan narx oshadi deyaptilar. Demak, bundan kelib chiqib turibdiki, siz Rossiyaga jo'natayotgan mashinangizga ko'proq xarajat qilyapsiz. Unga qimmatroq konflikt tushuvchi qo'yyapsiz, chem O'zbekistonga chiqaryapsiz. Bu degani asli Rossiyaga sotilayotgan mashinangiz O'zbekistonga nisbatan arzon sotilyapti. Chunki u qimmatroq qism bilan uni arzon teng narxda sotyapsiz. Agar qism nimasidan oladigan bo'lsa, u yerda narx, asl narx, tan narx, demak bu yerdaga nisbatan qimmat. Bu sizning javobingizni sherigingiz o'zi atkazib qilyapti. Keyingi narsa. Endi devalvatsiyani gapiryapsiz. Agar Koreyada pul birligi devalvatsiya bo'ladigan bo'lsa, bu sizni olib kelayotgan ehtiyot qismlaringizni arzonlashtiradi. Kechirasiz. Koreyani pul birligi devalvatsiyasi dollarga nisbatan sizni xarid qobiliyatingizni kuchaytiradi. Ya'ni uni pul birligini qadrsizlanishi mahsulotini dollarga nisbatan eksport raqobatda kuchaytiradi uni. Ya'ni dollarga olganingizda uni mahsulotini dollarda kamayadi. Bu sizni tan narxingizni kamaytiradi, oshirmaydi. Shuning uchun unaqa quruq gaplar bilan javob bering. To'rtinchisi, aytayapsiz, bozor iqtisodiyotiga ko'ra biz shu talab qildi, narxni oshirdik deyapsiz. Uzr, siz bozor iqtisodiyotini bizga ro'kach qila olmaysiz. Nimaligini aytayapman? Chunki siz bozor iqtisodiyoti qoidasida ishlaganingiz yo'q. Agar bozor iqtisodiyoti qoidasida ishlaganingizda, raqobat bo'lganda, sizda qanday yana 5 ta kompaniya bo'lganda, menga desa $100,000 dan sotishingiz mumkin edi. Chunki unda menga qizig'i bo'lmasdi, men istalgan mahal raqobat borligi uchun alternativni olardim. Siz monopoliyasiz. Siz bozor iqtisodiyotiga amal qilganingiz yo'q, bozor qoidalari bilan ishlaganingiz yo'q. Shuning uchun bizga bozorning qoidalarini ro'kach qilmang. Endi savoliga keladigan bo'lsam, aytayapsiz, mahsulot tan narxi oshdi, siryo oshgani uchun oshirdik deyapsiz. NDS qo'shildi deyapsiz. Lekin eng qizig'i, negadir narxlar faqatgina o'sha aholi eng ko'p oladigan, eng ommabop sotiladigan Damas, Nexia 3 oshyapti-da, nisbatan Gentra 3% oshyapti va eng asosiysi o'sha qimmat mashinalaringiz, ya'ni siz chiqarmaydigan, asl import qiladigan mashinalaringiz oshgani yo'q. Siz ularni chiqarmaysiz. Biz chiqaramiz deysiz, lekin uni menimcha assembly bo'ladi. Oxirida olib kelib akkumulyator bilan ballonni qo'yasiz, u ishlab chiqarsa chiqmaydi. Endi mantiqingizdan kelib chiqadigan bo'lsam, agar butun dunyoda mahsulot oshayotgan bo'lsa, tan narx, hamma mashinalarga ketadigan xarajat oshadi. Lekin savol nega endi Malibuda xarajat tan narxi oshmayapti, Damas'niki oshyapti? Bu bir. Ikkinchisi, biz lokalizatsiyani gapiryapmiz. Eng qizig'i Damas, Nexia'laringiz 25 yil bo'lyapti uni konveyerga qo'yganingizga. Bu degani bu yoqqacha siz uni lokalizatsiya tugul, u 100% lokalizatsiya qilib, qaysi qismini eksport qilayotgan bo'lishingiz kerak. Lekin siz tan narxingiz nimaga oshyapti? Siz lokalizatsiya qilgan mashinaniki oshyapti, siz import qiladigan mashinaniki oshmayapti. Bundan ikkita savol kelib chiqadi. Yo siz Siriyo haqiqatda dunyo bozorida oshyapti, lekin siz xarajatingizni eplolmaganingiz uchun chet elda chiqarayotgan, ya'ni Malibuda chiqarayotgan u xarajatni yaxshi boshqarayotgani uchun, xarajatni qisqartirayotgani uchun u mashina narxini oshirmayapti. Siz xarajatingiz oshyapti, oshiryapsiz. Yoki ikkinchi variant, siz nima qilyapsiz? Общий xarajatni hammaga mindirmasdan faqatgina arzon mashinalar ustiga mindirib, nariga qimmat mashinalarni o'zi shundoq ham ko'p sotilmayotgani uchun uning ustiga qo'shmasdan uni xarajatini ham siz arzon mashinalar ustiga, ya'ni arzon mashinani sotib oluvchi iste'molchiga mindiryapsiz. Bo'ldi? Savol shu. Bitta javob berasizlar, qo'shimcha. Bitta javob berasiz, endi biz eshitdik. Birinchisi, Rasululloh gapi bo'yicha haqiqatan bir tahlil qilishdi. Facebookda ham bir moda bo'luvdi. Mashina zavodni yopib turib 20% rastamoshka qilsa ham xalqimiz ancha arzon mashina oladi va undan tushgan tushum butun zavod tushirayotgan va u ishchilarga konvertda oylik bergandan ko'p pul olib kelishini ko'rsatdi.
Facebookda birinchi qilingan bu narsa. analiz. Bu tahlil, ha. Esingizda bo'lsa. Men hozir familiyalarga to'xtalmoqchi emasman. Juda ko'p bu nima savol-javobga duchor bo'luvdi. Ikkinchisi, qiziq narsada sizlar devalvatsiya bu ta'sir qildiyapsizlar. Devalvatsiyani qonuni nima? Men shu soha bo'yicha doktorlik o'qiganman, nomzodlik o'qiganman vaqtda chet elda o'qib kelganman. Devalvatsiya milliy valyutani rasman qadrini tushirishi, rasman qadri tushganda odatda eksport oshadi. Import kamayishi kerak. Bizda import oshib ketyapti, eksport oshyapti. Devalvatsiyani tegi bo'lmayapti. Demak, zavodda umuman bozor qonunlari birortasi ishlamayotganini ko'rsatadi. Na qiymat qonuni, na talab taklif qonuni. Kechirasiz, bu devalvatsiyada sizlar eksportni oshirishingiz kerak. Sizlar importni oshiryapsizlar. Bu ikkinchi savol. Uchinchi savolim. Mashina haddan tashqari qimmat, Doniyorbekning gapiga qo'shilgan holatda aytaman. Sizlar demak, olayotgan zapchastinglar ham xalqaro narxlardan baland bo'lishi mumkin. Bilmayman, bu yerda nima haqida kelyapti, korrupsiyami, boshqa narsani bilmayman. Qanaqa buna qimmat bo'lishi mumkin mashina? Haddan tashqari qimmatda. Lacetti, yo'q, hozir tugating. Lacetti shu kungacha 15 mingdan sotildi. Kechirasiz, o'zi Malibu 20 mingdan sotilayotganda xalqqa Malibu 33 mingdan sotildi. Yo bu xalqqa xizmat qiladigan zavod bo'lishi kerak. Agar bu zarar keltiradigan monopoliya bo'lsa, men milliy g'urur, men tushunaman. Bu milliy, lekin milliy brend deb turib xalqqa chet eldan 2-3 barobar qimmat sotish menimcha noto'g'ri edi. Bu xalqqa manfaatdan kelib chiqish kerak edi har bir narsa. Chunki bozor qonuniyatida hamma narsa chiroyli bo'lishi shart emas. Yo'q, hozir hamma savolga javob beryapsiz. Menda ham qator savollar tug'ildi. Birinchi savol. Ruxsat bersangiz cho'zilib ketadi. Mana biza nima deydi? Qisqa bitta savol, bitta javob, bitta savol, bitta savol javob bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Bu fikrlarim. Demak, bir ko'rib chiqishinglar kerak. Sizlar olayotgan shu aytyapsizlar, import qimmat deyapsizlar, lokalizatsiya. Demak, olayotgan zapchastinglar xalqaro bozordan qimmat. Bo'lmasa, mashina bilan qimmat bo'lishi mumkin emas. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'rtacha oylik 5-10 ming dollar bo'lganda Malibu 19 ming tursa-yu, bizda shu zavod ishchilariga Amerikadagi 10 ming oylik beryapsizlarmi yo 300-400 dollar oylik beryapsizlar? Birinchi savolim. Ikkinchi savolim, agar bunaqa kam oylik bo'layotgan bo'lsa, qanaqa mashina bilan qimmat bo'lishi mumkin? Bu ikkinchi savolim. Demak, bu yerda tafovutlar bor, qanaqadir bu tushunmaydigan mexanizmlar bo'lishi mumkin. Yana qolaversa, eng muhimi, biz butun dunyo 4-5 litr benzin yeb, haligi keyin yana nima qilib turib, katta jiplarni, hali hozir nomini eslamadim, gibrid mashinalar chiqaryapti. Mana men avgust oyida Yaponiyaga borib leksiya o'qib kelganimda ham ko'rdim. Katta mashinaga chiqdi, qancha yeydi desam, 4 litr yeydi. Agar bizda unaqa mashina chiqarsanglar 30 litr yeyishi aniq. Butun dunyo Fransiya e'lon qildi, 30-yildan boshlab benzin, dizelda yuradigan mashina bo'lmaydi dedi. Biz hali ham butun dunyoda mana motor zavod quryapmiz, 10-12 litr yeydigan. Qachondir moslashamizmi yo hamma to'xtatgan zavodlarni olib kelib o'rnatamizmi? Bu savollar ko'pdi. Men milliy zavod tomonidan gap bo'lishi mumkin emas, lekin u xalqqa manfaatiga xizmat qilmasa ekan, u narsani menimcha faoliyatini qaytadan ko'rib chiqish kerak. Savolim. Javoblarni eshitamiz endi, Nodrik. Evet, kim javob beradi? Rustam Qodirov. Akamizni ismlarini nima qilmadim, sirazu Doniyor aka. Demak, mana hozir qisqa tafovut haqida aytdingizda, men gapirganimda o'sha Rossiyadagi opsiyalarni qo'shib bersa 500 ming so'm evaziga qo'shib beramiz dedik. Lekin bular aytganda Rossiyadagi narxlar bilan bizani mashinalarni ichki bozordagi narxlar orasida 650 dollargacha farq bor deb aytayaptilar. Endi estiga bitta Alisherga tushasiz, bitta shu xolos ruxsat. Qarang, biz gapirdik, bular Shundan bitta shunga qo'shimcha. Agar buni o'rtada qo'shimcha qilaversangiz eshitmay qolamiz. Okajon, mana 50 dollar bilan Rossiyada endi 20%, sizda 15%. Xo'p. Bizda 15% qachon bo'ldi? Mikrofonni bosib oling. 1-oktyabrdan ungacha necha foizdi? Rustam aka. Endi to'lamayapti o'zi. 18 foizmidi? Eksport, yo'q, to'xtang. Eksportga jo'natsak etaganda to'lamaymiz-ku. Yo'q. Ha. Qarang. Savol bergandan keyin javobni eshitdik. Demak, lokalizatsiya bo'yicha 25 yildan beri Damas lokalizatsiya haqqiga qaragansizlar. Akajon, agar lokalizatsiya yilga bog'liq bo'lsa yoki vaqtga bog'liq bo'lsa, men sizda men o'ylaymanki, butun komandamiz nomidan jon deb avtopromga taklif qilardik. Agar yilga bog'lab bersangiz, lokalizatsiyani nima qilishdi, chuqurlashtirib berishdi. Bajonidir akajon. Bu yerda men uverimman, aminmanki, birortamiz ishimizni haligi mashinada ushlab turganimiz yo'q. Agar bizdan ko'ra yaxshiroq ishchi keladigan bo'lsa, bizdan ko'ra yaxshiroq tushunaman dedingiz. Jumladan siz aytdingiz mana. Malibu 19 ming Amerikada dedingiz. 19 ming mayli 20 ming dollarga bu yoqda ichki bozorda sotiladigan Malibuni 20 ming dollarga topib bersangiz, men o'zim lichni sota olaman. Yo, o'sha men shuni aytmoqchiman-da. Mana Amerikada 36 ming, bizda 33 ming dollarga sotiladigan mashina, bu yoqda komplektatsiyasini qarasangiz 36 ming dollar. Men bu sizda aytayapman-ki, yana bir marta, akalar,
Men hurmatim cheksiz sizlarga-da. Sizlar deputatsizlar, sizlar xalq vakilisizlar. Sizlarni og'izlaringizdan chiqqan gapga xalq haqiqat deb qaraydi. Istina в последней инстанции. Lekin sizlar tegini tekshirmasdan hop etib gapirgan gaplaringiz bu yaxshilikka olib bormaydi. Nimaga? Savollarga javob. Savollarga javob. Ana oylik qancha dedingiz? Nodir aka. Amerikada Malibu 19 ming, aytaylikki mayli o'sha 30 ming dollar, lekin Amerikada oyliklar 4 ming, 5 ming dollar-ku. Bizada 300-400 dollar-ku, deyapsiz, to'g'rimi? Aka, Hyundai Tucson, Hop. 15 mingdan 19 minggacha. Hop. Shunda bizada Lacetti 15,5 ming edi. Qayerda o'sha Hyundai? Hyundai Tucson. Hyundai Tucson tersiz. Ko'rsatib bering. Men savolim tugatay. Hop. Bizada bir necha barobar qimmat. Buni tan olishingiz kerak. Hozir siz yo'q, bizada eng arzon siz menimcha hech kim ishonmaydi. Хорошо. Qaranglar, savol berdik, hurmatli deputatlar, savol berdik. Unda akajon, yolg'onchiga chiqarishmas. Savolga javob berishni qo'ymayapmiz-da, chunki eshitmayapmiz. O'rtada bo'lib qo'yyapmiz. Eshitamiz. Birinchidan davayt asablarni tinchitib olaylik. Hech kim bu yerda bir-biri bilan urushayotgani yo'q. Bu yerda bankrotlik komissiyasi yig'ilib kimnidir bankrot qilmoqchi emas. Savollarni bemalol his-tuyg'ularga berilmagan holatda masala biz oydinlik kiritmoqchimiz. Hozir bizning og'zimizdan ham, ishlab chiqaruvchilarning og'zidan ham odamlar javob kutyapti. Biz bu yerda o'zimiz ambitsiyalarimizga berilmasdan savol berdikmi, javoblarimizni eshitdik. Marhamat, savollar berildi, javoblarni beringlar. Mana birinchi savoli mana NDS bo'yicha bo'ldi. Birinchi savollaringiz to'g'ri aytasiz. NDSni xalqimiz to'laydi. NDS xalq to'laydi. Lekin NDS to'lashimiz biz o'zimiz qabul qilmadik bu narsani. Buni to'lashimiz kerak. Hozir qarang, hozirgi kunda NDSni o'zimiz to'lab kelyapmiz. Endi hozir lokalizatsiya bo'yicha, tan narxi oshishi bo'yicha nimaga tan narxi bunaqa qimmat bo'ldi? Nimaga lokalizatsiya bo'ldi? Mana lokalizatsiyada bizga bilasiz, agar yengil avtomobillarni gapiradigan bo'lsak, General Motors korporatsiyasi bilan birga alyansimiz bor. Undagi соглашениямыз bor, kelishuvimiz. Lokalizatsiyaga beriladigan alohida paket zapchastlar beriladi. Qaysidir qismi open book, qaysidir black box, open box deydi. Ya'ni qaysidirini lokalizatsiya qilsa bo'ladi, qaysidirini qilsa bo'lmaydi. Endi lokalizatsiya qilishimiz mumkin bo'lganlarini biz hammasini ketma-ketlik bilan lokalizatsiya qilib qo'yamiz. Lekin o'zingiz bilasiz, har bitta detalni ham lokalizatsiya qilish imkoniyati yo'q. Nimaga deganda, u detallarga, mayda detallarga ob'yom kerak. Foydaga chiqarish uchun. Bizdagi ob'yom 350 ming, 400 ming bo'lsa ham, agar lokalizatsiya qilsak, bu korxona zarariga chiqargan bo'ladi. Biz bunaqa zararga ishlamasligimiz kerak. Aytganingizdek, har shuncha yilda полностью 100% lokalizatsiya bo'lib ketish kerak edi degan gapingizga javob. Nimaga bo'la olmayapti bu? Va bilamiz, mana ayrim bir holat keladi, agar biz har bitta detalni ham foyda bilan chiqara olsak, eksportimiz oshdi 1 milliondan ortiq yoki 2 million, 3 million avtomobil chiqarsak, o'sha detallarni ham biz lokalizatsiya qilamiz, chunki ular foydaga chiqadi. Ularni ishlab chiqarish foydali bo'ladi. Mana shu uni sababi. Endi nimaga bular qimmatlashib ketyapti? Nimaga mana kurs hisobiga oshib ketyapti deganingizga, etdi kelishuvimiz bizni har yilning boshida narxlarimiz tasdiqlanadi Koreya bilan. Unga o'zgartirish kiritilmaydi. Valyutada narximiz tasdiqlangan, zapchastlarimiz, valyutniy zapchastlarimiz turadi. Savol bermadim, men kommentiga izoh berdim. Экономический вопрос. Я извиняюсь, чтобы на вопросы ответить, давайте по порядку вопрос заново задайте, я буду на каждый вопрос отдельно. Так они отдельно вопрос берishmayapti-da, muammo o'shanda. Один вопрос, который соединяется с вторым. Насчет НДС. НДС платит Men NDS bo'yicha savol bermadim. Men NDS bo'yicha bularning gapiga izoh kiritib ketdim xolos. Все, я комментарий дам. Комментарий дам, разрешите, да, если есть. В любом случае, за любой товар, будь машина, будь там помидоры, это платит покупатель, не производитель. Все это ложится в стоимость товара. Поэтому комментарий в отношении, что мы не платим. Мы не платим НДС, правильно? Платит покупатель. Платит покупатель. Это правильно. За любой товар платит конечный покупатель. Men ham shuni aytdim, dedim. Всё. To'g'rilab qo'ydim, xolos. Второй вопрос какой? Второй вопрос скажите.
Вопрос bitta bo'ldi. Давайте. 15% oshishi, nimaga narxlar xilma-xil? Nimaga Damas'dagi 21%, nimaga Tracker'dagi oshmayapti, nimaga Lacetti 3%, nimaga nima? Nimaga sababi nima? Объясняю. Поскольку автомобили, начиная со Спарка и заканчивая Лацетти или Кобальтом, мы считаем автомобили народными, да? На данные автомобили маржинальности у компании нету. То есть, как вы говорите, мы производим ровно то, и за эти деньги потом продаем. А некоторые модификации? Если вы помните, да, на Малибу, на Трекере, все остальное имеется маржинальность, потому что это премиум класс автомобиля. И, соответственно, у каждой машины есть цена, за которую эта машина продается. Мы бы с удовольствием в этом году цены бы и не повышали. Но мы последнее повышение делали в 2017 году. С 2017 года очень много факторов поменялось. Начиная от изменения цен и всего остального. Вы лучше меня это знаете. Максимально, как могли, мы цены сдерживали. Почему на Лацетти 3%? Потому что в 2017 году мы Лацетти поднимали цену. Поэтому сегодня на нее мы подняли всего лишь 3%. Почему на другие больше? Потому что мы не поднимали цены. Вот эти факторы наложились друг на друга, и это произошло. Я теперь в цифрах вот скажу, просто вот я большую таблицу специально взял. Я думаю, что это будет интересно. Вы можете перепроверить эти данные. Вот возьмем, допустим, автомобиль Spark. Автомобиль Spark, значит, наиболее популярная модель, значит, как в народе мы говорим, вторая позиция. Да, это механика. В 2017 году данная машина в суммовом выражении стоила 64 миллиона. Если пересчитать на курс доллара, это было 8280 долларов. Сегодня данная машина стоит 73 миллиона, дороже в суммах. Правильно? Но в долларах она стоит на 500-600 долларов дешевле. Это за счет чего достижение такое? За счет, первое, это рост объемов производства для того, чтобы снизить накладные расходы. Второе, это большая программа по снижению себестоимости, проведена за последние 2 года. Если в детали вникать, вот в деталь, есть так называемые факторы, которые зависят. Давайте. Почему поднялись? Такой, что, к примеру, вот Малибу комплектация, она из-за рубежа идет. Почему вы пользуетесь ли вы тем правом, что эти машины популярны? Не пользуетесь ли вы тем, что что популярны вот эти машины, и вы ту надбавку, то есть повышение цен премиум класса перераспределяете на популярные машины? Был такой вопрос. Объясняю. Да. Все. Вот по этому вопросу объясняю. Все, я понял. Ответить, вот правильный вам. Все, спасибо за корректировку, понятно. Мы этим не пользуемся. Если кто понимает правила бухгалтерии, поскольку мы являемся тоже, как говорится, почти государственной компанией, контролируемой со стороны государственного концерна, эту надбавку вот так перекинуть с одной машины на вторую, ее невозможно сделать по правилам бухгалтерии. Я не могу расходы одного комплектующего пересадить на расходы другого комплектующего. Есть производственная себестоимость, которая садится ровно, каждая машина садится на свою машину. Каждый расход садится на свою машину. Поэтому мы не пользуемся этими перекидками маржиналки с одной машины на вторую. То есть мы знаем, что машина популярна, давайте на нее повысим цену побольше. Нет, такого мы не делаем. И за этим, как говорится, поскольку мы еще монополисты, мы еще это идет контроль вот этих всего себестоимости со стороны антимонопольного комитета. Я что хотел сказать? Я хотел сказать другое, что если мы вот проведем анализ, допустим, по той машине, которую я вам назвал, 64 миллиона, себестоимость этой машины в свое время была 57 миллионов на 2017 году. Сегодня себестоимость этой машины 68 миллионов. Теперь, поскольку мы все-таки импортно-зависимая компания, и на нас влияют импортные комплектующие, это те комплектующие, которые мы привозим. Это было 7700 в долларовом выражении в прошлом году, то есть в 2017 году. Сегодня это 7000. То есть $700
мы снизили себестоимость. Но, учитывая факторы другие, в суммовом выражении дороже. От чего это складывается? Объясняю. Это складывается, первое, доля комплектующих, которые подвержены изменению цен на международных рынках сырья, сталь, пластик, драгметаллы, резина, рост по отношению к 2017 года цен произошел на 25% на мировых рынках. Можете проверить. Это дало удорожание себестоимости на 2,7%. На 25% удорожал сырье на мировых рынках. Второе. Логистика. Почему? Давайте сравнить Apple плюс Apple. Нельзя сравнивать машину, продающуюся в Корее, и эту же машину, продающуюся в Узбекистане. Есть логистика. Ее надо привезти, она бесплатно не привозится. Логистические расходы. Изменение тарифов. За этот период произошло аналогично также на 10%. С 2017 по 2019 год. Что дало удорожание 0,3% себестоимости продукции. Это объективные факторы, которые, хотим мы или не хотим, они влияют на себестоимость машины. Вот. Итак, я могу вам по каждому фактору полный расклад есть, что зависит от изменения сырьевых цен, что зависит от изменения тарифных цен и что зависит от изменения курса. В отношении ВОНа, соответственно, если корейские производители работают в ВОНах, когда укрепляется ВОН, в долларах он дорожает. Потому что они расчеты в ВОНах ведут внутри себя. Комплектующие в долларах дорожает. Мы можем и в ВОНах платить, можем в долларах платить, но в любом случае это будет дороже.